Sen Dambldorni o'ldirding, Severus. Toki tirik ekansan, marjon tayoqcha menga chinakamiga tegishli bo'lmaydi. Hukmdorim. Olib ket. Yolvoraman. Biror narsa bering. Tezroq idish bering. Ularni xotira girdobiga olib bor. Menga qara. Ko'zlaring xuddi onangni ko'zlari. Bashoratda ayol haqida so'z yuritilmagan. Balki iyul oxirida tug'ilgan bola haqida aytiladi. Ha, ularni yashiring. Barchasini yashirib qo'ying. O'tinib so'rang. Buni evaziga nima olaman? Istaganingizni. Demak, vaqti kelganda bola o'lishi kerak ekanda. Ha. Ha. U o'lishi lozim. Kerak paytda o'lishi uchun bolani hayotini saqlab qoldingizmi? Faqat bolaga bog'lanib qoldim deb aytmang. Expecto Patronum. Lili, shuncha yildan keyin ham Doimo.